Hammaga salom. Sizlar bilan aziz o'z do'stlar. Bugun Call of Duty o'yini haqida bir nechta fikrlarim bilan o'rtoqlashaman. Yaxshilab o'rnashib boshladik. Har bir odam samolyotdan pastga tushar ekan, faqat bir narsa haqida o'ylaydi. Oxirigacha tirik qolish va g'alaba qozonish. Shu bilan bir qatorda bizning dushmanlarimiz ham aynan shu narsalarni hayollaridan o'tkazishadi. Yigitlar zolda boring. Hey. Nega kelsana boradi? Drop has been delivered. Enemy spotted. Mening ojizona fikrimcha, biz jang maydonida juda ham ochiq maydonlarda harakat qilamiz. Biz o'zimiz o't ochgan joylarda ko'proq vaqt qolib ketamiz. Bu juda ham changing mag cover me. Quyidagi vaziyatga o'zingiz baho bering. Ayni hozir men dushmanlarimga birozgina firib ishlataman. Ya'ni joyi kelganda hujum qilish, joyi kelganda chekinish qanchalar foyda keltirishini sizga ko'rsatmoqchiman. Mana ular. Birinchi, ikkinchi va uchinchi dushman. Biz hozir birinchi düşmanı yok kılıp zudlik bilen çekin alız. Bu oldu. Şimdi çekinip biraz kutamız. Benim şirigim ise men kolda yatken taktikanı kollama yaptı ve ok çıkan tomonga yön almakta. Onun halatını tomaşa kılışengiz mümkün. Bana o tosattan bulgen hücum kurbanı buldu. Ko'rib turganingizdek, sherigim chekinish priyomini qo'llamadi va shu tarzda halok bo'ldi. Biz esa omon qoldik. Davom etamiz. Endi esa so'nggi so'z o'rnida pozitsiya haqida so'zlasak. Do'stlar, xarita tobora qisqargan sari biz egallashimiz kerak bo'lgan manzil ham, joylar ham kamayib boraveradi. Biz tezroq harakatga o'tishimiz kerak. Shuning bilan bir qatorda o'zimizning ortimizdan hech kimni ergashtirmasligimiz kerak. Men atrofni kuzatyapman. Odamlar bo'lishi mumkin bo'lgan joylarni ko'zdan kechiryapman va shundan so'ng o'zim va jamoadoshlarim uchun finalga tomon olib boradigan pozitsiyani belgiladim. Ko'rib turganingizdek, men qizil nuqtaga o'z jamoadoshlarimni chaqiryapman. Agar ular shu yerga kelsalar, biz omon qolamiz. Agar kelmasalar, ular bir-bir halok bo'ladi. Men aytayotgan narsalar aynan shu. Biz jang maydonida shunchaki sayrga chiqqandek yurmasligimiz kerak. Bizning pozitsiyalarimiz bizning o'yinimizni yaxshiluvchi vositadir. Ko'rib turganingizdek, ikkita dushman qarshimda turibdi. Ular meni hattoki ko'rishayotgani ham yo'q. Lekin men ularni ko'rib turibman va ularga qarshi hujumni boshlayman. Ko'rib turganingizdek, jamoadoshlarimdan biri halok bo'ldi. Bu uning noto'g'ri manzil joy tanlaganidan darak beradi.
mana. Endi ikkinchi sherigim ham halok bo'lganini ko'rib turibsiz. Men esa o'z pozitsiyamda turibman va dushmanlarni yo'q qilishda harakat qilyapman, davom etyapman. Zahinamizda yana bitta jamoadoshimiz qoldi. Shunchaki vaziyatni ko'ring va o'zingiz fikr yuriting. Bizning joyimiz, bizning imkoniyatimiz. Mana ko'rib turganingizdek, jamoadoshlar ichida eng so'nggi omon qolgan odam o'zim bo'ldim. Bunga erishganimizni hozir sizga iloji boricha tushuntirishga harakat qildim. Do'stlar, siz shunchaki Call of Duty maydonida kezmang. Siz unda yashang. Siz undan o'z o'rningizni toping va harakat qiling. Sizlar bilan Zizozi bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.